Assalomu alaykum. Xalq dardi bilan yashash, ularning manfaatini himoya qilish, yosh avlodni ma'naviyatli hamda vatanga sadoqat ruhida tarbiyalash davlatimiz tomonidan olib borilayotgan siyosatning o'q ildizlari hisoblanadi. Xususan, xalqning og'irini yengil qilish, odamlarni ortiqcha yugur-yugurlardan xalos etish maqsadida tashkil etilgan Davlat xizmatlari agentligi ham bu borada tashlangan navbatdagi qadamlardan biridir. Bugun biz mazkur agentlikning zimmasidagi vazifalar xususida gaplashamiz. Demak, Madaniyat va ma'rifat telekanalida Inson o'zining tok shousining navbatdagi soni. Avvalambor barchangiz xush kelibsiz. Ko'rsatuvimizni Davlat xizmatlari agentligi qanday tashkilot, agentlikni tashkil etishdan ko'zlangan maqsad va vazifalar nimalardan iborat degan savolga javob berishdan boshlasak. Marhamat, kim boshlaydi? Endi Davlat xizmatlari agentligi prezidentimizning 2017 yil 12 dekabrdagi aholiga davlat xizmatlari ko'rsatish milliy tizimini tubdan isloq qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonlariga asosan tashkil etildi. Mazkur tashkilot zimmasiga asosiy vazifa sifatida o'sha jismoniy va yuridik shaxslarga davlat xizmatlari ko'rsatish sohasida yagona davlat siyosatini amalga oshirish vazifasi yuklatilgan. Mazkur farmondan kelib chiqqan holda prezidentimiz tegishli qarorlari qabul qilindi. Bundan tashqari hukumatimiz tomonidan ham tegishli qarorlar qabul qilinib, Davlat xizmatlari agentligining nizomlari ham tasdiqlandi. Hozirgi kunda Davlat xizmatlari agentligi tomonidan bir necha ishlar amalga oshirilmoqda. O'sha farmondan kelib chiqib qaraydigan bo'lsak ham, o'sha farmonda oldinlari o'sha yagona darcha markazi sifatida xizmat ko'rsatgan o'sha markaz bo'ladigan bo'lsa, bu markazlar o'sha davlat xizmatlari markazlariga aylantirildi. 2018 yil 1 yanvardan boshlab. Bundan tashqari farmonda yana muhim bir vazifa yuklatildiki, avvallari faqat yuridik shaxslarga xizmat ko'rsatilgan bo'lsa, mana 2018 yil o'sha 1 apreldan boshlab o'sha jismoniy shaxslarga ham xizmat ko'rsatilishi boshlandi. Hozirgi kunda mana 100 oshiq o'sha jismoniy va yuridik shaxslarga davlat xizmatlari bevosita o'sha davlat xizmatlari markazlari tomonidan ko'rsatib kelinmoqda. Bu tashkil etilishining ham asosiy maqsadi o'sha faqat fuqarolar davlat xizmatlari markazini o'ziga kelish nuqtai nazardan olib faqat markazni o'ziga kelmasdan turib, bundan tashqari o'sha yagona interaktiv davlat xizmatlari portalidan foydalangan holda ham o'sha tegishli vakolatli organlarga murojaat qilish imkoniyatlari ham yaratildi. Dastlabki o'sha davlat xizmatlari ko'rsatish sohasidan ham ko'pchilik ham e'tibor bergan bo'lsa kerak, elektron raqamli imzodan foydalanishi majburiy talab etib belgilandi. Hozirgi kunda ko'pchiligi o'sha fuqarolarimiz ham o'sha elektron raqamli imzodan foydalangan holda ham o'zlari o'sha yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali ham to'g'ridan-to'g'ri vakolatli organga murojaat qilish imkoniyatlari ham yaratildi. Endi davlat xizmatlari markazlari ko'rsatayotgan xizmatlar haqida to'xtaladigan bo'lsak, 2017 yilda mana 1 millionga ham yaqin xizmat ko'rsatilmagan bo'lsa, hozirgi kunda mana 7 millionga yetdi xizmatlar soni, o'sha fuqarolarga ko'rsatilayotgan xizmatlar. Bu yildan yilga yanada oshib borilyapti. Bundan tashqari mana shu davlat xizmatlari agentligining tashkil etilishi xalqqa qanaqadir qulaylik yaratdimi, foydasi tegdimi? Haqiqatan ham oldin qanaqa edi, masalan hujjat taqdim etish, ovoragarchiliklar, masalan shularni sanab o'tsangizda va davlat xizmatlari agentligi tashkil etilgandan keyingi qulayliklarni aytib o'tsangiz. Hozirgi kunda o'sha davlat xizmatlari markazlari tashkil etilganining qulayligi shunda bo'ldiki, birinchidan o'sha hujjat taqdim etiladigan hujjatlar soddalashtirildi, soni ham kamaytirildi. Ya'ni olib qaraydigan bo'lsak, oldinlari mana 5 6 hujjatlar taqdim etiladigan bo'lsa, o'sha markazlar orqali hozirgi kunda 1-2 hujjat bilan ham o'sha nima deydi, masalan, ro'yxatdan o'tish bo'ladimi, ruxsat beruvchi hujjatlarni rasmiylashtirish bo'ladimi, boshqa hujjatlarni ham o'sha olish imkoniyati yaratildi. Bunda asosiy e'tibor nimaga qaratilyapti? Asosiy e'tibor o'sha davlat organlari o'rtasidagi o'zaro axborot almashinuviga ham e'tibor qaratilyapti. Hozirgi kunda raqamlashtirish ishlari ham olib borilyapti davlat organlari o'rtasida. Sababi oldinlari qo'shimcha hujjatlar so'rardi, masalan, soliqdan ma'lum bir hujjat topki, qarzdorligi yo'q to'g'risida yoki boshqa hujjatlar so'raladigan bo'lsa, hozir shu hujjatlarni o'zini ham markazga olish imkoniyati yaratilyapti. Ya'ni bu hujjatlar keskin nima deydi, taqdim etiladigan hujjatlar soni keskin kamayishiga olib kelinyapti. Bundan tashqari o'sha davlat organlari o'rtasidagi o'zaro axborot almashinuvni yo'lga qo'yishi ham o'sha hujjatlar soni qisqarishiga olib kelyapti. Mana birgina ro'yxatda o'tish sohasini ham olib qaraydigan bo'lsak ham,
mana ro'yxatda o'tkazishda oldin masalan 5-6 hujjat taqdim etiladigan bo'lsa, hozirgi kunda mana yakka tartibdagi tadbirkorlar ro'yxatda o'tmoqchi bo'lsa, faqat pasport bilan borsa bo'ldi. Yoki bo'lmasam yuridik shaxs ochmoqchi bo'ladigan bo'lsa, o'sha bitta tasdiq hujjati, ustavini olib borsa bo'ldi. Ilgari qanday edi bu jarayon? Oldinlari jarayon birinchi o'sha statistikadan firma nomini zaxiraga olib kelinardi. Bundan tashqari muhr shtamp eskizlarini tayyorlab olib kelinishardi. O'sha tasdiq hujjatlari yana o'sha jarayonlar 2-3 ta jami bir 6 ta hujjat bor, shu hujjatlar taqdim etishardi. Uning uchun tegishli tartibda o'sha muhr shtamp eskizini tayyorlash uchun ma'lum bir idora nima deydi, o'zlari yoki tayyorlab kelishi. Hozirgi kunda mana ro'yxatdan o'tgandan keyin hamma organ xabardor bo'ladi bundan. O'sha muhr shtamp mana shu 6 ta hujjatni yig'ishga qancha vaqt ketardi va qancha mablag' ketardi? Hozir esa bu qancha mablag' bilan bitayapti va necha kunda? Hozirgi kunda mana ro'yxatda o'tish davrida mana olib qaraydigan bo'lsak, birinchi masalan xorijiy investitsiya ishtirokidagi korxonalarni ham olib qaraydigan bo'lsak, oldinlari mana 5 eng kamish haqini 5 barobari va 500 AQSh dollari miqdorida davlat boji to'lanardi. Hozirgi kunda bu qisqarib mana eng kamish haqini 10 barobari miqdorida davlat boji to'lashadi bo'ldi. Yoki olib qaraydigan bo'lsa, chet elliklarga so'raladigan registrdan ko'chirma degan talab ham bor edi. 6-chi hujjat sifatida olinardi. Shu avvalambor o'sha davlat uga borish kerak, o'sha kompaniya o'zi haqida registrdan ko'chirma olish kerak, tegishli hujjatni o'sha legalizatsiya yoki apostil qildirib O'zbekistonga olib kelishgacha ham yoki bo'lmasam ishonchnomalar so'ralardi. Ularda ham o'sha bekor bo'lishini o'zi ham korxonani mana bir oy ham ketishi mumkin edi, 2 oy ham ketishi mumkin, ma'lum bir hujjat olib kelish. Hozirgi kunda korxonani ro'yxatdan o'tishda 30 daqiqada amalga oshiriladi. Bu markazga kelmasdan turib ham amalga oshirish mumkin. Xo'sh, mana shu davlat xizmatlari agentligi bizning mamlakatimizda tashkil etilishda qaysi davlatning andozasi bunga misol qilib olingan edi? Bu avvalambor o'sha rivojlangan davlatlar andozasi olingan. Mana prezidentimiz o'sha Janubiy Koreyaga respublikasiga tashriflaridan keyin bu jarayonni tezlashtirish, yanada amalga oshirish tezlashtirildi. Bundan tashqari o'sha Singapur davlatini olib qaraydigan bo'lsak, yoki oddiy misol qilib oladigan bo'lsak, qo'shnimiz Qozog'iston respublikasida ham o'sha yoki bo'lmasam Ozarbayjon, Gruziya davlatlarida ham o'sha yagona darcha markazlari faoliyati yo'lga qo'yilgan bo'lib, o'sha davlat xizmatlari markazlarini ham olishi nima deydi, elektron ko'rinishga keltirilgan, ya'ni o'sha davlat organlari bilan o'zaro axborot almashuv yo'lga qo'yilib, fuqarolar tezroq axborot olish imkoniyati yaratiladi. Ya'ni fuqaro birinchi navbatda nimadan qiynaladi? Fuqaro ma'lum bir ruxsatnoma yoki litsenziya bo'ladimi yoki bir qaysidir idoraga taqdim etiladigan hujjat bo'ladimi, idorani qidirishdan boshlaydida. Hozirgi kunda mana shu kelgusida bu jarayonlar yana tezlashtirib 200 ga yaqin davlat xizmatlari ko'rsatishni yanada oshirish yo'lga qo'ymoqchimiz. Xo'p, agar to'g'ri anglagan bo'lsam, demak Koreya tajribasi andoza sifatida olindi va ish yurituvi ham aynan ularnikiga o'xshatish tariqasida tashkil etildimi? Masalan, ma'lumotlarni yig'ish, ularni elektronlashtirish hammasi xuddi shu tartibda bo'ldimi yo boshqa davlat tajribasi misol qilindimi? Yo'q, endi bu bitta davlat tajribasi emas, bitta Janubiy Koreya emas. O'zimizda ham farmonda o'zi nomida ham o'sha milliy tizimimizni joriy etishimiz kerak. Chunki ulardan ham Janubiy Koreyadan ham olindi. Gruziya, Ozarbayjon yoki Singapur, Avstraliya hamma rivojlangan davlatlarda o'sha tajribalari o'rganilib, o'zimizni milliy o'zimizni tizim ishlab chiqildi. Xo'p, ana endi men bu savolni nima uchun berdim? Mana shu sizlarda mavjud bazangizda mavjud ma'lumotlar kafolatli ekanligiga, ishonchli ekanligiga, ya'ni boshqa birovlar uni hakerlar tomonidan buzib kirib o'rganilmasligiga qandaydir kafolat bormi? Bu yo taraflar ham o'rganilganmi? Axborot xavfsizligi bo'yicha bir narsa aytish mumkin. Ya'ni har bitta davlat xizmati ko'rsatilishida, ya'ni goh bu xizmat davlat organi tomonidan ko'rsatilsin yoki davlat xizmatlar markazi orqali ko'rsatilsin, bu har bir ma'lumotlar davlat organining o'zini ma'lumotlar bazasi saqlanadi. Ya'ni ma'lumotlar bazasi ishlab chiqilayotganida davlat standartlari bor. Ya'ni bu standartlar ham to'g'ri ishlashiga qo'yiladi, ham uni axborot xavfsizligiga qo'yiladi. Ya'ni bu standart vakolatli organlarda tasdiqlangan va ma'lumotlar bazasi ishlab chiqilayotganda ham bu standartlarga ko'rib chiqiladi, soответственно to'g'ri kelishi. Shuning uchun har biri shu davlat standartlari asosida ma'lumotlar bazasi ishlab chiqilgan va ma'lumotlar bazasi boshqa davlat xizmatlarini ko'rsatishda ma'lumot almashilayotganda ham yopiq tarmoqlar orqali davlat idoralarida ma'lumotlar o'zaro almashinlanadi. Ya'ni ochiq tarmoq orqali emas. Shu nuqtai nazardan ham
xavfsizligi, axborot xavfsizligi qo'yilgan talablar to'liq bajariladi hozirgi kunda. Xo'p, endi mana bevosita Davlat xizmatlari agentligining o'zini faoliyatiga ko'p murojaat qiladigan soha xodimlarini deymizmi, aholi bilan bir suhbatlashsak-da, mana studiyaga savolim. Davlat xizmatlari agentligining agentligiga hech murojaat qilganmisizlar va buning bu xizmatning bugungi kundagi ustunligini sezyapsizlarmi? Marhamat. Biz bilamizki, eng ko'pincha o'sha bog'cha maktablari masalalari bo'yicha murojaatlar bo'lib turadi. Marhamat, kimda? Men navaralarim bog'chaga boradi. Ilgari borardik, rayonga ochirt qo'yardik-da, keyin ochirtimiz kelganda bog'chaga berardik. Endi bu safar rayonga borib ochirt qo'ygandan keyin endi siz yagona darchaga borasiz deb u yerdan bu yoqqa yuborishdi. Endi bola 3 yoshga to'lib bo'ldi. Bu yoqqa kelganimdan keyin endi kelgan yetishdi. Nima olib keling, fleshka olib keling dedi, boshqa dedi. Ularni ham olib kelib topshirdik. Topshirganimizdan keyin endi kelgan bir kuni kelasiz kunini aytdi. Borsak hozir ishlamayotibdi dedi. Xullas, qalam kechigida borsam endi 102-chi o'chirt edingiz, 109-chi o'chirt bo'ldingiz. Deyishdi menga. Bolam уже 4 yoshga qarab ketyapti. Nobatga qo'ygan paytingiz necha yosh edilar? Uni 3 yoshda qo'yganman. Men 3 yosh bo'lmagan, 2 yoshda rayonga qo'ygandim-da men. Hali bola 3 yoshga to'lganda 1 yil o'chirib turib tursa, kirgazaman deganimga bolam hozir уже 4 yoshar bo'yapti. Men aytdim, nimaga bunaqa qilsam, 200 dan dedi, endi 109 ga tushdi. Yana tez tushibdi-ku, o'zi 300-chi nomer bo'lish kerak, desa men hayron qoldim. Biza bog'chaga berishdi, bunaqa qiynalmas edik. O'sha zavodishi bilan gaplashardik, Raynov bilan gaplashardik, o'chirt odam kam bo'lsa berardik. Hozir bolam o'sha 4 yashar bo'yapti, men hali bog'cha joylashtirganim yo'q. Demak, agar 109-chi navbatga yetib kelgan bo'lsangiz, nevarangiz 5 yoshlarga yetganda, demak, bog'chaga navbat tegar ekan. Yo'q, 109-chi o'chirat bo'lsam. Mana shu 200 dan 109 ga tushganligingizni bilish uchun o'sha Davlat xizmatlari agentligiga borib, siz raqam olasiz, to'g'rimi? Raqam oldim. Onlayn raqam olganingizdan keyin qancha vaqt kutdingiz mana shu nechinchi o'ringa kelib kelganingizni bilish uchun. Kelinim, oyajon, nima bo'ldi? Yana 109 o'chirtib poylab o'tirar ekanmiz dedim. Endi bu jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, hozirgi kunda Davlat xizmatlari markazida eng og'riqli nuqta shu bolalarni davlat maktabgacha ta'lim muassasalariga joylashtirish bo'lib turibdi. Bu sabab buni to'g'risi hozir olib qaraydigan bo'lsak, iyul oyida to'g'risini aytamiz. MDU sayti ham ishlamadi. Maktabgacha ta'lim vazirligi buni to'liq qaytadan ko'rib chiqishdi, chunki inson omili aralashyapti. Chunki u tarafdan baribir maktabgacha ta'limda nima deydi, bog'cha mudiralari deydi, ular nima deydi, o'chirtga qo'yish ham, navbatga yo'llanma berishdi ham ular o'zlari hal qilib turishuvdi. Shu paytgacha markaz jo'natadi. Rivojlangan davlatlarda ham eng og'riqli nuqtasi bog'chalar joylashtirish. To'g'ridan to'g'ri o'sha ota-onalarning maktabgacha ta'lim muassasasi ma'muriyati bilan gaplashib joylashtirishi ma'qulroq emasmidi? Endi u to'g'ridan to'g'ri joylashtiradigan bo'lsa, bu yerda asosiy markazlarning tashkil etishdan asosiy maqsad korrupsiyani oldini olish. Ularda baribir so'raladi. So'ralgan shu paytgacha mana ochiq oyini aytishimiz kerak. Qanchadir mablag' so'raladi. O'sha narsa berilgandan keyin qolganlarni qabul qilmay o'sha insonni farzandini qabul qilish holatlari kuzatilgan. Shuning uchun hozir davlat boji qancha undirilyapti? To'lov undirish masalasi bizda elektron raqamli imzo kalitlari berganligi uchun tegishli tartibda pullik xizmatlar joriy etilgan. U har bir markazlarda ko'rsatib, alohida joyda ko'rsatib qo'yilgan. Biz bilamizki, maktabgacha ta'lim muassasasi bo'lsin, sharoiti, imkoniyati, oilaviy sharoiti kam ta'minlangan oilalarga sal imtiyozli joylari bor-da, masalan, qanaqadir bir chegirmalar qilib berishadi. Lekin davlat xizmatlari agentligi keladigan bo'lsa, mana shunday imtiyoz yo'q. Demak, hamma bir boshdan 20 ming to'lash kerak, to'g'rimi? Elektron raqam olish uchun. To'g'rimi? Hammaga bir xil anonimga qo'yilgan, to'g'ri, talab qo'yilgan, lekin alohida qilib ajratib qo'yilmagan bunday qilib. Har bir yangilikni ichida yangiligi bor, eskiligi bor, muammosi bor. Mana shu yangilikni kirishganda mana shu narsalarni e'tiborga olish kerak. Hozir mana sizning so'zingizdan eshitib xulosa qilyapmanki, demak, o'sha yangilikni joriy etishga kirishilganda eskilik deganimiz haligi eski tajribalar, muammo deganimiz muammolar yechimiga barham berilmagan. O'zi muammo tufayligina bu yangilik joriy etildi. Lekin o'sha muammo bartaraf etilmaganligi ko'rinib turibdi. Mana qarang, misol uchun hozir davlat markazi xizmatlari ishlayapti. Bundan mamnunmiz. Ancha haligi ishimizni tezlashganligi, odamlarga imkoniyat yaratilgan. Lekin ayni paytda o'sha xizmatlarni qiladigan olib qo'yish kerak bo'lgan xizmatlar to'liq olinmagan nazarimda.
Haliyam o'sha xizmatlarga odamlar o'zini vaqtini sarflayapti. Aytaylik, uy hujjatlarini taqlash kerak bo'lsa, albatta o'sha hali kadastr idorasiga bormasdan iloji bo'lmayapti. Baribir borilyapti. To'lov uchun yoki bir tushunmovchilik uchun borilyapti. Oxir oqibatda o'sha hali hal qiluvchi idoraga yana hali boryapti. Aytaylik, mana shu muammolarni hal qilish uchun mana shu davlat xizmatlari tashkil bo'lgandagi boshqa xizmatlar qiladigan ishlarni jamlab olish kerak emasmidi? Hozir ham shu ishlarni baribir o'sha idoralarga boryapti. Masalan, men bir nashr xodimiman, gazetada ishlayman. Hali ham bizga o'sha kadastr xizmatlari bo'yicha odamlar keladi. Chunki ularni biz hujjati yo'qoladi, nizomi o'zgaradi yoki ustav fondi o'zgaradi, shuni e'lonini chop etishimiz kerak. Biz uchun bizda eng haligi odil idora bo'lgan taqdirimizda ham bir hafta biz uchun vaqt ketadi. Chunki gazeta yo bir haftada chiqadi yo gazetadan kechikib keladi. Nimaga o'sha xizmatlar yana o'sha haligi ovoragarchilikdan odamlarni o'zida yuribdi. Nega o'sha davlat xizmatlari markazi mana shu hujjatlarni qabul qilganda shu e'lon chiqish o'zi shartmi, shart emasmi, o'yam muammo. Haligi shu darajada zarurmi? Shu narsalarni tashkil qilib bir yo'la biz bilan o'sha idoralar bog'lanib ketsa, har bir odam alohida keladi. Qabulxonamizni kutadi, militsioner o'tkazib yuboradi, o'sha kuni gazeta chiqmaydi, jahli chiqadi, bir kun chiqaradi, ertasiga kelib gazetani olib ketadi. Aytmoqchi sizki, baribir o'sha sarsongarchilik etilmagan. O'zi yagona o'sha hali davlat xizmatlari markazi mana shunga o'xshagan mayda-chuyda ortiqcha narsalarga chek qo'yib, shularni muammolarni hammasi bitta joyda hal bo'lsin deilgan. Demak, nazarimizda hali muammolarni hali tashkilotlarni yana aralashiga davom etyapti. Nazarimda hali savollar ham mana shu muammolar yechilmagandan bo'lsa kerak deb o'ylayman. To'g'ri taklifni ko'taryapsiz. Haqiqatan bu bo'yicha, masalan, ommaviy axborot vositalariga e'lon berish masalasiga keladigan bo'lsak, bu bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Mana prezidentimiz ham tugatish sohasiga oid muhim farmonlari qabul qilingan. 1-yanvardan boshlab ommaviy axborot vositalarida e'lon berishda so'rash bekor qilinadi. Davlat xizmatlari markazi buni o'zimiz o'sha markazning o'ziga keladigan bo'lsa, yagona interaktiv davlat xizmatlari portalini o'zida joylashtirib qo'yamiz. Bu demak, kelgusida hech kim ommaviy axborot vositalarida e'lon berishi bo'lgan talab olib tashlanadi. Davlat organlarining o'zi elektron hujjat aylanishi, elektron hujjatni o'zini tizimini biz yaratmasakamiz, markazlar orqali qilishimiz imkoniyati bo'lmaydi. Davlat xizmatlari agentligini tashkil qilayotgan paytda qancha aholi kontingentiga bitta markaz to'g'ri keladi? Ya'ni markazdagi necha nafar xodim qanday kontingentga xizmat qilish kerak? Shu narsa inobatga olib o'rganilganmi yoki butun boshli tumanga bitta markaz yetadi deyiladimi, xuddi hozirgiga o'xshagan? O'zi bormi qandaydir raqamlari? Respublika bo'yicha ham bizda soni 1750 ta hozirgi kunda davlat xizmatlari markazlari soni. Biz har oyda kerak bo'lsa har chorakda tahlil qilib boramiz. Mana hozirgi kunda olib qaraydigan bo'lsak, boshida bitta kishiga kuniga 10 ta 15 ta xodim, nima deydi, fuqaro to'g'ri kelayotgan bo'lsa, hozir bir kishiga o'zi 70 80 ta fuqaro to'g'ri kelyapti. Ko'rsatilayotgan xizmatlar endi bu jismoniy jihatdan ham bitta xodimni kuchi yetmaydi shuncha kishiga. Shuning uchun buni raqamlashtirishni yo'lga qo'yganmiz. Biz xodim ulguradi-da 5 minut. Biz yana shunaqa talab qo'yilgan 30 daqiqa ichida qolgan rivojlangan davlatlarda ham shunaqa talab qo'yilgan. 30 daqiqadan ortiq fuqaro kutib qolmasin degan talab qo'yilyapti. Mana siz 30 daqiqadan ortiq kutish kerak emas deysiz. Boyagi savolimni ochiq qoldirdingiz. Bitta tumanda olib qaraydigan bo'lsa, mana Bektemir tumani olib qarasa 35 ming aholisi bor. 35 ming aholiga bitta markaz xizmat qiladi, to'g'rimi? Aslida bu markaz tashkil etayotgan paytda o'rganilgan, masalan, 5 ming aholiga bitta markazmi, qanaqa o'zi raqamlari bormi shu narsani yoki 35 ming aholiga bitta markaz yetarlimi? Yo'q, bizda 200 bitta tuman shaharda kerak bo'lsa, mana tumanda ichida bo'lgan, mana Andijon viloyati Xonobod shahri ham bor, Qo'rg'ontepa tumaniga qaraydi masalan. U yerda ham ochish zarurati bo'lgan, bizda masalan 200 ta tuman shahar bo'ladigan bo'lsa, biz 200 bitta tuman shaharni ochganmiz. Buni hozirgi kunda biz yana o'rganyapmiz. Kerak bo'lsa markazlar shoxobchalarini ham tashkil etilgan. Joylarda shanba yakshanba kuni ham xizmatlar ko'rsatilyapti. Markazlarda soni 8 kishidan 18 kishigacha belgilangan. Markazlarda har birida bizda hozir kerak bo'lsa mana murojaatlar oshini hisobga oladigan bo'lsak, mana Bektemirda 8 kishi yetarli ularda. Qolgan tumanlarga o'tadigan bo'lsangiz, masalan, Yunusobodga keladigan bo'lsangiz, u yerda 15 kishi 18 kishiga to'g'ri keladi. Chunki aholi ham ko'p, xizmat ko'rsatish ham juda ko'p, yuqori. Keyin mana hozir 30 daqiqadan oshiq kutmasligi kerak dedingiz. Bu demak, men Davlat xizmatlari agentligiga boradigan bo'lsam, birinchi navbatda o'sha sizlarda maxsus monitor bor, monitor orqali men elektron navbatga turasiz. Navbatda, elektron navbatda turaman. Lekin hamma tumanda yo'q.
Электрон навбат на назарда туттизм, а за ярым сауаттан да 30 минуттан туруш мүмкін басты. Хозыр сіз 30 дакикадан ортық туруш мүмкін басты дейгіз, а? Лекен реал холатта, қанақа холат болеткенлігіні өз білсәңіз кереге. Оша электрон навбатта туруш сауатлап амды, хатта көч өз білеткенлігіні білсәңіз кереге. Енді бұ нәрсе 30 дакикадан ашығында, хозыр күнде мәне бір орта анықады ем көргенім жоқ, чүнкі үлгірішке әрекет қылыпты мәркез қодымлар. Бош тұрганында біз видео күзату камералар орқалы, мәне Ташкент шахырыда, Юнусабад болам, башқа туман боладым, 7-ті туманды орнатылға, хам мәз күзатуды көрілепті. Әгер кімдір бош қоса, бізді мәркез қодымлары керек бұсы үзіліксіз ішленіпті, 9-дан 20.00 кече. Хар бір мәркез директорге шынақы тапшырық берілген, өзімізді рақпарет томандан, ешікті алдыда тұрып, фұқаралы күтіп олады, наразы бөп кеттілішін алдына алышмақсад, наразы бөп кетмесі, іші хал бөсін, мәркезге бағылық іші. Айтайлық, мәктепкечі талым муасасасыны отауына өзгәртірмақчы. Өзінің туманыдагі, башқа туманмас, өзінің туманыдагі бір муасасадан олып, екінші муасасаға қоймақшы. Бізді, амалды, манашу неч күнді бітады, манашу іш. Тоғырысы, неч мартта отауналар, давлат қызматлар агентлігі келіп кетады, ва неч күнді масала хал болады. Әңкірі жауап бұйырды, енді о, нәрге бақчадаг өзгертірмақшы бүген бақчайызды, орын барияқ йоқлығыға қарапты, агар орын бош чай боледіген болса, момасыз. Мама бумеді онда. Әгер бош жай бумеді онда, навбат күчіз керек. Чүнкі бош жай бумаса, мәктеп күші талым осысасын. Әгер манашу давлат қызматлары агентлігі болмаген еді, екі давлат қызматлары агентлігі манашуңдай вакалат юклатылмаген еді. Бұл мама неч күнді қал болушы мүмкін еді. Мана бұл жанлар отырышыпты. Масалан, үлгәрі давлат қызматлары агентлігі арқалы бақшаны өзгәртірішке тұғыр кемеген көп, үлгәрі манашу мама неч күнді, екі неч сөтті қал болген? Үлгәрі бұл мама бір пасты қал болген. Бір паса қал бойын. Пұл аралашар мұды шөтті? Керек болса аралашарды. Ені ұла пұл дымасы да, лекен маңы крас кәмі, бірнімамы дейшарды, гәп болшым күміз. Шонча қиынчілейден, маңы 109-шы номер пайлагүнші, ұша анайам разы болады шөнге. Чүнкі ішлейдіген адам бар, болаға қарейдіген адам ең, ұша енші үлгәрі бір паса қалды. Өзі бір қамкасымыз Корея давлатыда айнадамда фаулия түртеткенден файдаланып, Корея мамлекетіда, Корея давлатыда мана шу давлат қызматлары агентлігінің іші қандай ташкілләштірілгенлігін орғандікті ва бақчасын алмаштырмақшы болген, бір талым, шо мәктепкеші талым асасасынан, икінші талым, мәктепкеші талым асасасыға өткізмақшы болген, ата-аналар қанча вақтыны сарфлейді деген сауалымызге, бізге мәне шында жауап болды ке, 10 дақиқа вақт керек екен, ва өші бітті тумандагі бір мәктепкеші талым асасасынан, икінші мәктепкеші талым асасасыға өзгартырышты, еш қандай толу амалға ашырылмас екен. Доғыр ма? Бір нәрсе бұйырды. Әгер мәктепкеші талым мұсасасында сіз өзіңізді фарзандыңыз бөлек тәрбиеленген мәктепкеші талым мұсасасын өзгертіре деген болсаңыз, әгер өзгертірілетін кейін қабыл қылатын мәктепкеші талым мұсасасында әгер жой болды деген болса, еш болмасыз. Қазіргі күнде давлат қызметі мәркезі деп, ол сіз айтқан апталап ұмман уақыт алмайды. Шайхон Тохур, Юнусабад ва Алмазор тұмандарындағы давлат қызметтері агенттігі фаолиятыға өзіміз шахсан барып ўша ерда тасвирга олиш жараёнларида қатнашдик ва фарзандининг мактабгача таълим муассасасини бошқа мактабгача таълим муассасасига ўзгартирмоқчи бўлган ота-оналарнинг давлат хизматлари агентлиги фаолиятидан норозиликларига гувоҳ бўлдик. Мана ҳозир бизда шундай лавҳа бор ва интервьюмиз бор. Мана шу интервьюни ҳозир биргаликда тамоша қиламиз. Siz bolangizning bog'chasini o'zgartirish uchun keldingiz? Bolam bog'chasini o'zgartirish uchun keldim. Lekin juda bir yuqorilagan tovushda gaplashdingiz. Nimaga asabingizni buzishdi? Xullas, bir bog'chadan boshqa bog'chaga perevod qildirayotdi-da. Nima bo'ldi? Arizalarni hammasini topshirib, metrikalarni ko'rsatib, hammasini topshirib berdim. Keyin bo'ldi, mana Telegramda группасын берді, машина көрсетті, Telegram арқылы. Содан келеді сізге нені SMS хабар келеді. Сонда келесіз. Бір аптадан асты, еш нәрсе келген жоқ. Енді келіп қазір сұрасам, ана Telegramдан кірдім. Еш нәрсе болмапты десем, маған метрге балам метрге сұрасыпты. Лас хужатларын сұрасыпты, да? Арызды
Abizlere hava işlemi vermeye açtığıysa vergemizi de yaptı. Uzun hiç nasıl vermeye ama ettim genikleri biz kameranı kotaramızdı. Hiç nasıl vermeye açtı. Fakat telegramla haber otursiyeli böyle diye açtı. Halkı berişti mi yok mu işiz? Hazır Arizan'ı indi berişti. İndi berişti Arizan'ı. Uşan'ı berişti bu yemek ya. Şimdi bana bilmezsin de yarısın. O kurbesi böyle bir bazesi var. Hande nasıl bazeli bir kamerada berişti. Sağal aldın kesin, ben bariz 3 yaş olsun ki en bir aramız değişiyordu. Mana hozir lavhani tomosha qildik. Afsuski, siz aytayotgan gap bilan real hayot bir-biriga umuman to'g'ri kelmayapti. Nima uchun xalq norozi? Xalq noroziligini endi buni tagiga yetib bir o'rganib ko'rish kerak. Sababi u yerda video kameralar, kuzatuv kameralari ham o'rnatilgan. 2018-yil 1-yanvardan faoliyatini boshladi, to'g'rimi? Salkam 2 yil oradan vaqt o'tdi. O'sha kuzatuv kameralaringizga tushmayaptimi shu norozi bo'lib baland tovushlarda gapirib, qani rahbaring deydigan mijozlarning borligini shu paytgacha aniqlamayapsizlarmi? Bu narsa bo'yicha nima deydi, attestatsiyalar ham o'tkazdik. O'zimiz joyida sirli mijoz tadbirlarini ham o'tkazyapmiz. Oshiqcha pul so'rash holati yoki bo'lmasam boshqa holatlarni ham biz aniqlashga harakat qilib, ko'pchilik mana Toshkent shahrini o'zi olib qaraydigan bo'lsa 50 ga yaqin xodim ishdan ketdi. Bitta mana shu sirli mijoz tadbirlari orqasida. To'g'ri, markazlarda hammasi nima deydi, yaxshi ishlayapti deb nima deb ayta olmasligimiz mumkin. Chunki biz tepasida turmaymiz. 200 bitta markazimiz bor. Hammasi video kuzatuv kameralari o'rnatildi. Mana shu navbatlarni o'z vaqtida kelmayotganligi bir bizga bog'liq emas deyapsiz-da. Xo'sh, o'sha siz muammosi mavjud bo'lgan tashkilotlar bilan markaz o'rtasida qanaqadir bir elektron axborot almashinuvi yo'lga qo'yilganmi? Bormi shu narsa o'zi? Elektron axborot almashinuvi yo'lga qo'yilgan. Lekin o'zlaringiz ham mana ommaviy axborot vositalarida ham ko'ryapsizlar, mana bitta bog'cha bo'yicha ham mana bir oy ishlamadi tizim. Shu kuni ishlaydi deyapti. Bir oydan keyin ertasi kuni yopirilib 30 ta 40 ta odam kelyapti. Tepangizga kelib turyapti-da, yoki bo'lmasa odamlarga bo'linib, qolgan xizmatlarga ham o'zi xalaqit beradi. Hammasi kelyapti-da, meni qo'yib ber, meniki nechi bo'ldi, nima bo'ldi? Shunaqa vaziyat bo'ldiki, hammasi saralash o'tkazildi. Toshkent shahar boshqarmamizda maktabgacha ta'lim vazirligi, hududiy boshqarmalari ham o'tirib ishlashdi. Shunaqangi holat bo'ldi, mana 100-chi navbatga qo'ygan odamga 150-chi o'rin ham kelish holati bo'ldi. Yarim soat hali hech kim afsuski qilishganimizni ko'rmadik. Biz o'zimiz bo'lib tekshirdik. Kamida bir yarim soat ketyapti. Bu fakt. Ikkinchi masala, elektron ключ masalasi bo'yicha boya gapirildi. Inson boyiga 4000-6000 bosh pul to'lagandan keyin SMS bo'lib telefoniga tushadi, fleshka 3-4 kundan keyin olib keling, sizga shu beramiz deyishadi. Bir xil ulguradi, bir xil ulgurolmay qoladi. 3-4 kundan kelgandan keyin boyiga yo'q qoladi. Ya'ni qaytadan yana boshni to'lash kerak, yana qaytadan olish kerak. Bu ikkinchi masala. Uchinchi masala, qariyalar pensiya chiqib qolganda shu markazga murojaat qilishadi. Markaz ularga yana qaytadan bankka boringlar, hisoblarni ochib kering deydi. Mana Vasboda Komiljon yaxshi gapirdilar, ko'p aloqalar tiklanyapti, ham tiklanish kerak. Bu yerda bo'lgan takliflar to'g'ri. Bularda haqiqatan ham hali yengi oshigan bo'lgani uchun ham ko'p kelishuvlar o'sha pastki qismdagi ijro, bog'cha bo'ladimi, maktab bo'ladimi, banklar bo'ladimi? Bular bilan hali bulardan eskidan shartnoma bo'lish kerak. Kechagida gaz to'lagani bordim. Gaz to'lagan shoshilib ketib nima kvitansiyani olmaman kitobchasini. Nima nomeri bo'ladi-yu, o'tga bordimda iltimos qildim o'sha o'tirgan yigitdan, kompyuter ustida o'tiribdi. Jon bolam, shuni shunda bilib bering, adresim mana shu. Men familiyam mana shu. Menga faqatgina shu nomerimni ko'rsatib beray. May oyida to'lov to'laganman. Desam, qaradi, yo'q. Uch familiya chiqmayapti. Yo'q siz, familiyada yo'qsiz. Yo'q, siz ro'yxatda mana yo'qsiz deyapti-da, loyiqat bo'yapti, loyiqa. Oxiri nima bo'ldi? Mana endi
Hozi xo'jayin oldiga kirdim, g'oyibjon oldiga kirdim. O'sha bola topib beradi deb aytdilar, dedim. He, xo'jayin nomini eshitganiki pitirlab qoldi, darhol haligini qidirishga tushdi-da chiqib keldi. Jaloliddin Rumiyni bir gaplari bor. Bitta dalil bilan 40 ta olimni yutdim deydi. 40 ta dalil bilan bitta johilni yuta olmadim deydi. Buni men o'zim uchun, haligi yo'lim uchun, o'zimni men boshqarishim uchun har doim yodda tutaman. Chunki bu o'sha mijoz uchun ham ana shu ko'rsatilayotgan shu davlat xizmatlarimi, boshqa da nimami, u yerdagi xizmat ko'rsatayotgan odamlar uchun ham elektron imzo masalasida. O'sha elektron imzoni biz nimaga kelib olganimizdan keyin, agentlikka kelib olganimizdan keyin to'lovini pul o'tkazish yo'li bilan nima qilishim kerak. Endi korporativniy kartochka bo'lsa, xo'p, yaxshi u, kartochkamni to'lavorasiz. Lekin shunday sharoitlar bo'ladiki, o'shani siz o'sha 20 mingni kassaga to'lab elektronni olish uchun 50 ming sarflaysiz, borib o'sha soliq inspeksiyasiga borib, uni pul o'tkazib, uni platejkasini olib kelib, ko'rsatib. Menga 10 daqiqa ketdi sizlarni bolalaringizlar berishiga o'sha imzoni. Lekin o'sha 10 daqiqalik imzoni olish uchun men bordim, yoqqa uni pul o'tkazishmasini qildim, keldim. Lekin men o'sha oldin soliqdan oladigan bo'lsam, borardim 2000 ta olardim-da ketardim o'sha nimasini imzoyimda-da. Ha, 2000 ta olardim, ketardim. Hech qanaqa muammo ham yo'q, hech qanaqa to'lov ham yo'q. Hozir mana yuqorida Kamol aka aytayaptiki, eshikdagida maxsus xodimimiz kutib oladi. Lekin biz mana shu maxsus xodimimizni faqat Olmazor tumanida uchratdik. Shayxon Tohir va Yunusobod tumanida biz Davlat xizmatlari agentligida tasvirga olish jarayonida qatnashganimizda hech bir xodim kutib olganini ham ko'rmadik va odamlar o'sha rolda turibdi. Qaysi knopkani bossam menga o'sha elektron navbat kelar ekan bilmaydi odamlar. Chunki o'sha tushuntiradigan odamni o'rniga olish kerak. Banklardan o'rniga olish kerak. Bankka kirganingizda assalomu alaykum, qanaqa yordamim kerak sizga? Kimga bormoqchisiz? Navbat oladigan bo'lsangiz, o'zlari olib borib, mana marhamat, mana bu etajga chiqasiz, bu yerga borasiz, mana shunday bu xizmat bankda haqiqatdan ham. Aytaylik, hisobida hech qanday nomida, uning nomida hech qanday mol-mulki yo'qligi haqidagi ma'lumotni olish uchun boj to'lanadimi, to'lanmaydimi va bu necha kunda sizlar ma'lumotini berasizlar? Nomida mol-mulki bo'lmaganligi bu birinchi navbatda kadastr hujjatlariga, kadastr idoralariga, keyin Ichki ishlar vazirligida avtotransport vositasi bor. Unga murojaat avtotransport vositasi nomida mavjud yoki mavjud emasligi to'g'risida bir nechta idoradan olinadigan ko'chmas mulk so'rovnoma orqali olinadi. Odatda bizda bu uzoq bir ish kuni mobaynida berilishi kerak. Bir ish kuni mobaynida berilishi kerak. Aslida esa kadastr hujjatlari bor. Yerda Ichki ishlar vazirligidan olinadigan hujjatlar bor. O'sha asosda bu manzil ma'lumotlari byurosi va bu xizmatlarni ko'rsatganligi uchun bepul asosda ko'rsatiladi. Bepul? Bepul. Bepul. Aha. Va bir ish kunida. Xo'p, davlat bojlari mana soliq idorasidagilarga savolim bor edi. Mana shu ma'lumotlarni olish uchun davlat boji to'lanadi-da, mana shu bojlarni kim belgilab beradi va ularning narxi qanaqa? Hamma o'sha markazlarda bir xil narx asosidami yoki markazlar o'zi xohlagan narx asosida boj belgilaydimi? Davlat xizmatlari markazi tomonidan xizmat pullari bor. Ya'ni o'zining ko'rsatgan xizmati uchun pul oladi. Xizmat haqqi bu. Xo'p, o'sha kim tomonidan belgilanadi o'sha? Ma'lumcha davlat xizmatlari agentligi tomonidan maxsus price listlarda belgilab tasdiqlanib chiqarilsa. Va bu hamma markazlarda bir xilmi yoki u tumaniga qarab turib narxi o'zgaradimi? Hamma tumanlarda bir xil. Endi savolga to'liroq javob berishga harakat qilaman. Davlat boji stavkalari to'g'risida davlat bojlari belgilangan, faqat yig'imlardagi prezident farmonidan kelib chiqib, Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 31-yanvardagi 70-son qarori bor. Bizning nizomimizda Moliya vazirligi bilan kelishib, pulli xizmatlarni ro'yxatini tasdiqlaganmiz biz. Qancha miqdorda qancha xizmatlar ko'rsatganligimiz uchun yig'im undirilishi, pulli xizmat undirilishi belgilangan. Yo, narxi o'zgarmay, hamma tumanda bir xil, faqat bir xil emas. Mana Toshkent shahrini, Toshkent shahrida alohida belgilanganligi bor. Uzoq hududlar uchun belgilaganlarimiz bor. Ularning summalari pasaytirib ko'rsatilgan, narxlari belgilangan. U endi protsent hisobida belgilangan. Men sizga shunga xizmatga shuncha bo'ladi deb ayta olmayman. U ro'yxatini taqdim etamiz. Hamma markazlarda ham bor, ularning ro'yxati tasdiqlab qo'yilgan. Lekin Toshkent shahridagi har bir tumanda bir xil undiriladi. Mana shu ma'lumotlar bir ish kunidan uzog'i eng maksimum necha ish kunigacha cho'zilishi mumkin? Ma'lumot berilishi. Endi bu
ma'muriy reglamentlarda belgilab qo'yiladi. Bizda shunaqa xizmatlar bor, bir oygacha ham belgilanadigan. Bir oygacha. Ha, bir oygacha, ikki oygacha ham bo'lgan xizmatlar bo'lishi mumkin, chunki sog'liqni saqlash tizimi bilan bog'liq o'rganadigan sohalar bor. Bu har biri uchun bir kun, ikki kun, besh kun deb ayta olmayman, chunki hamma xizmat har xil. Sudlanmaganlik haqidagi ma'lumotni olish uchun, masalan, Koreyada fuqaro o'zi borib agentlikka murojaat qilmas ekan. Ya'ni o'sha qaysi tashkilotga kerak bo'lsa, shu fuqaro haqidagi shu ma'lumot o'zi agentlikning bazasi orqali shu narsani o'zi so'rovnoma berib olar ekan. Lekin bizda fuqaroning o'zi borib agentlikka murojaat qiladi va o'sha bir ish kunida, ikki ish kunida, ba'zi uch ish kunida ham mana shu sudlanmaganlik to'g'risidagi ma'lumotnoma berilyapti, to'g'rimi? Sudlanmaganlik to'g'risidagi ma'lumotlar o'sha ichki ishlar vazirligi orqali olinadi, u ma'lumotlar. Bu jismoniy shaxs o'ziga kerak bo'lsa beramiz. Masalan, biz yuridik shaxslarga berilmaydi. Men mana o'sha sudlanmaganligim haqidagi ma'lumotnomani olish uchun Shayxon Tohir, Olmazor va Yunusobod tumanlaridagi Davlat xizmatlari agentligidan uchalasidan ham bir xil ma'lumot talab qildim va menga mana har uchta tumanning uchta ma'lumotnomasi, mana bu Olmazor tumani berdi. Lekin narx nimagadir har uchalasida har xil ko'rsatilgan. Men hozir sizga aytaman. Demak, stoimость за услуги 3400 dedi. Keyin yana nima uchundir 15610 so'm to'laysiz dedi. Ma'lumotnoma tayyor bo'lgandan keyin yana 22000 so'm to'laysiz dedi olib ketayotgan paytda. Mana endi bunisi esa Yunusobod tumaniniki. Yunusobod tumani 22301 to'laysiz dedi. Kassaga borib keyin 8400 so'm to'laysiz va ma'lumotnomani olib ketadigan paytda yana 22000 so'm to'laysiz dedi. Mana endi bunisi Shayxon Tohir tumaniniki. Shayxon Tohir tumani 10800 so'm to'laysiz dedi. Yana 22300 so'm va ma'lumotnoma tayyor bo'lgandan keyin yana 22000 to'laysiz dedi. Nima uchun bir turdagi ma'lumot har uchta tumanda har xil to'lovi? Bu to'lovda endi eng kamish haqini, masalan, elektron raqamli imzo kalitlarini olishda 7% belgilangan. Endi hozir summasi qancha bo'ladi bilmayman. Asosan so'ralayotganda birinchi o'sha elektron raqamli imzo kalitiga so'raydi. O'sha 20 mingga yaqin boradi bu narsa. Hozir siz yuqorida nima dedingiz? Mana shuncha guvohni oldi nima dedingiz? Bir turdagi ma'lumot uchun hamma joyda bir xil dedilarmi, chorakka? Bir xil deydi. Endi bu narsani aniqlashtiramiz. U holatni aniqlashtiramiz, chunki bu holatda qanday kerak bo'lsa, shahar darajasida ko'rib chiqamiz. Ertaga ekranga chiqamiz. Agar ekranga chiqadigan bo'lsak, ertaga faqatgina mana shu opani haligi bir bankka kraska berganligi haqida gap YouTube'da aylanadi. Bizni qolgan javobimizni hech kim yetib borolmaydi. Yoshi 60 dagi odam yetarli ma'lumot ola olmayapman. Mas'uldirlar. Undan tashqari, o'rtoqlar bir narsani bo'yinga olishimiz kerak. Men aytib o'tdimki, bu yangilikda muammo bo'ladi. Shu muammolarni faqat aytmaslik yoki yashirib qolish uchun harakat qilishimiz o'zimizga zarar. Hammamiz ham o'zimizning idoramizdagi bu muammoni mana shu bu yoqda ekranda ko'rsatilyapti muammo, mutasaddi o'rtoqlarimiz bu muammoni haligi imkon qadar yo'q deyik degan darajaga yopdi. Shuning uchun bu yerda o'quvchilarni oldida, teletomoshabinlarni oldida obro' olmaymiz. Bu muammo hech kim yo'q deya olmaydi. Bizda ham, sizda ham bor. Kelinglar, yaxshi shu idoraning mas'ul xodimi sifatida mana shu muammoni hal qilish uchun mana narsa bizga xalaqit beryapti. Mana bu ekranda ko'rilgan narsa juda to'g'ri. Opani aytgan gapini hal qilish uchun mana bu idora yaxshi ishlamayapti. Yo bo'lmasa mana bu bizni idoramizni bu quyi bo'g'rimiz yoki yuqori bo'g'rimizdagi xatolarimiz bor. Shuni muammoni hal qilishimiz kerak desa, balki sizni bizni ko'rib turgan bizdan yuqoriroq mutasaddi odamlar shu muammoni bloknotiga yozib olib ertaga hal qilishi mumkin. Shunday qaraylik deyman, e'tibor berib. Sizni hozir qanday xizmatdan foydalanganingizni bir tekshirib ko'rishimiz kerak. Men sizga hozir nimaga ikki xillik boshqasi, balkim xizmat tekshiruvi o'tkazganimizda keyin o'sha narsa, balkim bu boshqa xizmatdan yana qo'shimcha sifatida foydalangan bo'lishingiz mumkin. Nazaringizda men to'rtta xizmatdan foydalanib bittasiga pul to'laganman. Marhamat, shuni hozir ko'raylik. Ikkinchi ko'rishga kim? Assalomu alaykum. Sudlanmaganlik to'g'risidagi. Ishlamayapti? Mana ikkinchi ishlamayapti. Necha kunda bo'ladi bu ma'lumot? Ikki kunda. Sal tezlashtirish iloji yo'qmi? Dushanbaga chiqasiz. Ikki ish kundagi dushanba chiqadingiz. Sal tezlashtirish iloji yo'qmi? Tezlashtirish bo'lishingiz bor. Ha. Dushanba chiqargan 128 ming to'lov. Agar tez qilib beradigan bo'lsangiz 128 ming. Dushanbagacha kutadigan bo'lsangiz qanchaga? Nimaga bunaqa uzoq? Ikki ish kuni deganingiz bugun ham kiradimi nechiga? Yo, bugundan tashqarimi? Sudlanmaganlik haqida.
Necha kunda berasizlar ma'lumot? 3 kunda endi javob beraman. 3 kunda? Bugun ham kiradimi o'sha 3 ning ichida? Erta endi tushaman. Bugun kirmaydi. 24 soat ta'sir etsa, bugun soat necha? 11:00. Erta endi juma bo'ladimi? Tushaman. Qaysi kun kelishim kerak? O'sha ma'lumotni. 3 ish kunida hal bo'ladi. Sudlanmaganlik to'g'risida spravka. Necha kunda qilib berasizlar? 2 ish kunda javob keladi. Bugun ham kiradimi 2 ish kuniga? Juma kuni javob keladi. Bundan ham tezroq qilishlar kerak. Bor, bugun olish imkoniyati bor, bunga to'lov bor-da, srochno yana qabulga hozir. Qancha? 133 ming so'm bor. 133 mingcha qilmi? Agar 133 ming to'lasam, sizlar manikini ko'rib beradi. Ko'rishib olishdi. Tekshirib zapravkalar jo'natadi, keyin yig'ib oladi. Xodimlar yana qo'shimcha xizmatlarni qo'shib ham aytayapti-da. Buni siz menga chekini taqdim qilasiz, bu bo'yicha xizmat tekshiruvi o'tkazamiz. Chunki har bir holat bo'yicha bir xillar navbatsiz olish ham bor-da bizda. Bundan tashqari navbatsiz olgandan keyin 133 ming to'lanadi. Men uni bildim. Ha? 133 ming to'lasangiz, 1 soat ichida navbatsiz olish imkoniyati ham yaratilgan. Endi undan tashqari yana boshqa xizmatlarni ham qo'shib aytish holatlari bo'ladi. Endi sizga kvitansiya berganda xodim birortasi naqd pul olmaydi qo'lingizdan. Naqd pul olgani yo'q. O'sha kassaga boradi, o'sha shot nima deydi, hisobda ko'rinadi. Agar naqd pul olmaydigan bo'lsa, har xil narx ko'rsatadigan bo'lsa, demak, uning qandaydir manfaatdorligi borki, shu joyda ham narx har xil. Yo'q, endi bu narsa bo'yicha tushuntirish olib boramiz, chunki bir xil fikrli odamlar yo'qda. Masalan, men aytaman-da, bittani o'ylab aytaman xizmatni. Bitta navbatsiz olish shuncha turadi deyman. Ikkinchi odamga borsangiz, u narigisini ham o'ylab aytyapti. Yana kopiya qilish, fleshkaga yozib berish, boshqa-boshqa narsa aytib, u yana qo'shimcha summa aytgandek bo'lyapti. Nimaga, masalan, xodimlar qaysidir joyda 2 ish kuni deyapti, kimdir 3 ish kuni deyapti. Aniq bir belgilangan kuni yo'qmi? Belgilangan kunlari bor, ma'muriy reglamentlarda belgilab qo'yilgan. U narsani targ'ib o'sha yagona interaktiv davlat xizmatlari portalida ham bor. I aloqada o'sha vaqtinchalik reglamentlar ham tasdiqlangan. O'sha nima deydi, reglamentlarda ham aniq tasdiqlab qo'yilgan. Shu masaladagi muammolar bo'yicha bizda ham murojaatlar ko'p bo'ladi. Ya'ni nega men davlat xizmatlari markaziga borib, oddiy masalan, soliq qarzi yoki majburiy to'lovlardan qarzi yo'qligi to'g'risida ma'lumotnomani olish uchun fleshka, elektron raqamli imzo olishim kerak, pul to'lashim kerak. Oldin davlat soliq idorasiga borganda bir pasda ham tekin xizmat ko'rsatilardi degan ko'p ham murojaatlar bo'ladi. Shunga qarorda aytilgan, tasdiqlab berilgan faqat mana shunaqa davlat xizmatlari agentligidan, ya'ni markazlardan ko'rsatilishi kerak. Boshqa davlat idoralari bu xizmatlarni ko'rsatish taqiqlangan. Va tabiiyki, soliq organlaridagi o'sha mas'ul xodimlar ushbu xizmatdan soliq to'lovchiga xizmat ko'rsatmaydi, uni yana kelgan fuqaroni davlat xizmati markaziga yo'naltiradi. Bu haqiqatan ham birinchi uje jahli chiqadigan birinchi bosqichlardan biri hisoblanadi. Ya'ni taklif bo'lardiki, yagona darcha tamoyilga mollik xizmatlarni davlat xizmatlari markazi ko'rsatiladi. Misol uchun bitta xizmatni ko'rsatish uchun 5-6 ta tashkilotlardan ma'lumotnoma, spravka olinadigan bo'lsa, davlat xizmatlari markazidan bemalol ko'rsatilsin. Faqat mana shunaqa turdagi, faqat o'zim uchun kerak u qarzi yo'q to'g'risida spravka yoki guvohnomam yoki va hokazo shunga o'xshash ma'lumotnomalarni ham davlat xizmatlari markazi fuqaroning xohishiga qarab ham o'sha mutasaddi davlat organi orqali ko'rsatilsa maqsadga muvofiq bo'lardi. Yechim raqamlashtirishda. Raqamlashtirishda. Ya'ni bizda davlat tashkilotlari to'liq raqamlashtirilsa o'zining ma'lumotini o'shanda yechim bo'ladi. Hozir buning uchun nima qilish kerak? Biz hozir hamma toshni davlat xizmatlari agentligiga tashlayapmiz-da. Ular xizmat ko'rsatuvchi. Siz bilan mendek fuqarolarimizga xizmat ko'rsatadi. Ularning xizmati qaysidir orqasida turgan davlat idoralariga borib taqaladi-da. O'sha idoralarni raqamlashtirilsa hammasini. Mana hozir bog'cha bilan muammo bo'ldi deyishida. Mana o'zim mana shu raqamlashtirishdan muammo bo'lmasligi uchun qaysi vazirlikka tegishli bu? Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalar vazirligimi? Bitta faqat axborot texnologiyalari vazirligi emas. Bitta barcha tashkilotlar qatnashishi kerak. Hammasi o'zining ma'lumotlar bazasini raqamlashtirish kerak. Mana hozir bu kishi
MVD'ga jo'nataman deyapti. Yo'q, bunaqa bo'lish kerak emas. Bitta baza bo'lish kerak. Uning xavfsizligini ta'minlagan holda o'sha yoqqa hamma joy hamma ana qilish kerak, murojaat qilish kerak va momentalni, ya'ni tezkorlik bilan javob qaytish kerak. To'g'ri. Endi mana shu, xo'p, modomiki mana shu tomonlari o'rgandilmagan ekan, choraka, ehtimol muammoni mana shu eng kichkina detallarigacha o'rganib, mukammallashtirib, keyin bu tizimga o'tish kerak edi, to'g'rimi? Albatta. Hozir siz tushuntirish beryapsiz. Juda chiroyli tushuntirish berdingiz. Lekin gap shundaki, bu yerda mana ekranda ham odamlardan bo'ladigan munosabatda ham o'sha xizmat ko'rsatuvchi idoralarning odamlarga munosabati haqida ko'p gap ketyapti. O'shani bir martada hal bo'lmaganligi yoki qo'pol munosabati yoki boshqa, u texnologiyaga erishmaganimiz bir yomon narsa, lekin oddiy qo'l bilan bitadigan narsalar ham o'sha bitishi kerak bo'lgan muddatda bitmayotganligi. Soliq, men tadbirkorlar uchun aynan tadbirkorlarni muammolari bo'yicha bizning savdo sanoat palatasimiz bor. Masalan, agentlikka keladigan bo'lsa, o'sha umumiy navbatda tadbirkorlar ham turadi. Qancha muammosi qancha? Masalan, biz tadbirkorlar ana shu katta hujjatlarimiz bilan oddiy kichkina muammosidan kelgan jismoniy shaxslarga xalaqit qilarmiz. Masalan, mening fikrim bo'lardiki, mana shu tadbirkorlarnikini bersin savdo sanoat palatasiga. Ana xizmatlari savdo sanoat palatasi qilsin. Yana bir tomondan, rahmat Mahbuba opa, yana o'zim shaxsan guvoh bo'lgan bitta holatni aytaman. Biz o'sha navbatda turdik, siz boya aytdingiz, yuqorida 30 daqiqadan ortiq kutishga yo'l qo'yilmaydi dedingiz, lekin shaxsan o'zim Olmazor tumanida 33 daqiqa kutib o'tirdim navbatim kelishini. Yana bir narsani shu joyda aytishim kerakki, ko'p onaxonlar bilan gaplashish, ayollar bilan gaplashishga to'g'ri keldi, yosh bolasini yetaklab kelgan. Aynan o'sha maktabgacha ta'lim muassasasi faoliyati bilan bog'liq muammosini yechish uchun. Nechinchi navbatim kelganligini bilishim uchun navbatda turibman dedi. Mana ko'rdingizmi? Elektron navbati masalan raqam qo'yilgan va aytaylik 18-chi raqamda turibdi. 18 ta odam o'tgandan keyin uning navbati keladi, kim bilsin 40 minut, 40 daqiqa ketar, 1 soat ketar. 1 soatdan keyin navbat yetganda kiryaptida, mening bolamning navbati nechiga yetdi? Qancha nechinchi navbatdan nechinchi navbatga yetdi degan so'zni shu savolga javob topish uchun 18-chi bo'lib navbatda turibdi. Ehtimol Davlat xizmatlari agentligida shunday bir shtat joriy etish kerakdir. Bunaqa oddiy bir savollar bilan murojaat qilish uchun 18-chi, 40-chi, 50-chi bo'lib navbatda turishni umuman keragi yo'qdir. Bu bo'yicha yaxshi fikrlarni aytyapsiz. Haqiqatan ham siz aytayotgan holatlar to'g'ri bo'lishi mumkin. Endi bu holatlarni oldini olish uchun nimalar qilinyapti biz tomonidan? Hozirgi kunda takliflar ham tayyorlanyapti. Hozir mana prezidentimiz tomonidan mahallalarga ham katta e'tibor qaratilyapti-da, mahallalarda o'sha internet bo'lsin deyilyapti, hamma mahallada 10,000 yaqin mahallama qancha kerak bo'lsa, o'sha davlat xizmatlari sohasi bo'yicha mas'ul bir mutaxassis tayyorlaydigan anaqa tayyorlab turib, o'sha mahallalarni o'ziga jo'natiladi. Hattoki bitta narsani so'rash uchun ham navbatga turish kerakmi? O'zingiz o'ylab ko'ringlar, bu juda bir bo'lmagur holatda. Shuning uchun hamma narsa hozir yengillik kiritilyapti, yo'lga qo'yish kerak. Buni yo'lga qo'yish uchun mas'uliyat kerak odamlarda, javobgarlikni his etish kerak. To'g'ri. O'zini bilimini, saviyasini oshirish kerak. Mana hozir bu ukam aytibdilarki, qancha xodimni bo'shatdik ishdan. Bo'shatish bu usul emas, yechim emas. Bu yechim emas. Bo'shatish kerak emas, ularga o'rgating, mas'uliyatni his etishni o'rgating, yangilikni o'zlashtirsin, o'qisin, ilmini oshirsin. Men taklif qilar edimki, malaka oshirish zaruriyati tug'ilyapti-da shu hamma soha bo'yicha. Rivojlangan mamlakatlarda hamma soha bo'yicha malaka oshiriladi xodimlar ma'lum vaqtlarda. Bizda ham ayniqsa mana sizlar sohalarda yomon bo'lmaydi agar bir oy ikki oy malaka oshirish o'sha Koreya tajribasini o'rganib qaytsa yomon bo'lmasdan. Juda boshqa vazirlik va idoralar tomonidan ko'rsatilgan xizmatlarga yana ham erkinlik yaratish kerak. Chunki masalan hozir hammamiz ko'rib turibmiz, bizga soliq to'lovchi kelyapti-da, biz majbur bo'lyapmiz, qo'limizda qaror turibdi, bu xizmat ko'rsatishga haqqimiz yo'q. Vakolatli emasmiz. Vakolatli emasmiz. Bu xizmatni ko'rsatyapmiz, chunki bizda May soliq uz portalimiz bor. Portalimizda soliq to'lovchi uydan chiqmagan holda 35 dan ortiq turdagi interaktiv xizmatlardan foydalanib o'zini ehtiyojini qondiradi. Agar soliq idorasiga kelishi, bu o'sha xizmatdan foydalanishni bilmasligi uchun keladi. Biz u bilmaganini tushuntira bilishimiz uchun u xizmat bizga ochiq bo'lishi kerak. Shuning uchun bizning taklifimiz shuki, barcha xizmat
ko'rsatuvchi vazirlik va idoralarga o'sha xizmat ko'rsatish tajribalarini kengaytirish kerak. Ya'ni boya Koreya tajribasi dedik, Koreyadan o'rganib kelgan tajribani bittasi soliq to'lovchidan so'raldi-da, u soliq to'lovchi soliq idorasi qayerdaligini bilmaydi. O'sha elektron xizmatlardan foydalanib keladi, soliq idorasiga umuman bormagan holatlar. Shunaqa holatlar ham juda ko'p. Biz ham yaqin kelajakda shunaqa narsa natijaga erishishni albatta xohlaymiz, marhamat. Ko'p narsa mahallaga bog'liq. Mahalladan biz o'sha axborot informatsiyaga jo'natamiz odamlarni. Agar bizga internet qo'yilsa, biz bir minutda mahalla o'shalarga telefon qilib, nima kerakligini o'sha odamga mahalladan murojaat qiladigan odamga qayerga murojaat qilishini, kimlardan olishini biz o'zimiz aytib bera olamiz. Demak, mana bugun biz shunday bir xulosa qilishimiz mumkinki, avvalo har qanday qonun, qaror o'z ijrosi bilan mukammaldir va inson omilini agar biz yuqori o'ringa qo'yadigan bo'lsak, o'shandagina har qaysi bir sohada, qaysidir ma'noda yutuqqa erishishimiz mumkin. Biz bugun qabul qilinayotgan qarorlar va qonunlar haqida gapiryapmiz, lekin ularning ijrosiga kelganda xalq ushbu qonun va qarorlarning murakkab tilda yozilganligi uchun biroz tushunmayotganligini, o'z haqqini qaysi idoradan talab qilishni bilmagani uchun mutlaqo daxli bo'lmagan tashkilotga murojaat qilayotganligining guvohi bo'lyapmiz. Lekin bevosita muammoyimizni hal qilib berishi mumkin bo'lgan idoraga murojaat qilganda esa sansolarlikka ham duch kelayotganligimiz sir emas. Kim bo'lishdan qat'iy nazar, soha mutasaddisi o'z ishiga vijdonan yondashmas ekan, hech bir sohada biz biror bir natijaga erishishni kutmasak ham, umid qilmasak ham bo'ladi. Bu inson o'zining tok shousining navbatdagi soni edi. Efir orqali yana uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.